Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadirdonlar. Sizlar bilan men Muhammad Sodiq. Bugungi sondagi roligimizda kommentariyada juda ham ko'p so'ralgan savollardan bittasi ikki tarzli uy podvalda yashasa ham bo'laveradigan. Shunaqa uylardan ko'p so'ralganisi mana qo'ldan kelgancha sizlarga obzor qilamiz. Bu uyni fundamentiga, unaqa bunaqalarga, maycha tutun narsalariga qancha pul ketgani noma'lum, lekin shu bitguncha kirib yashasa bo'laveradigan holatga necha pul bilan olib kelsa bo'ladi. Shu haqida ma'lumot berganmiz. Albatta ko'ringlar, shunaqa uy solaman deb havas qilganlar bo'lsa bir ko'rib o'zinglar baho berasizlar. Ha, aytgandek, kanalda mehmon bo'lsanglar kanalga obuna bo'lib va videoni ostiga bitta klass bosib, klassni bosib tashlayveringlar. Klass g'irt tekin. Qancha ko'p klass bossanglar shunaqangi videolarni ko'paytirishga harakat qilamiz. Sizlar klass bosib bizni poddarcha qilasizlar, biz bundan motivatsiya olib, bundan ham zo'r videolar chiqarishga harakat qilamiz. Va kommentariyada o'zingizlarni fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Qani bo'lmasam videoni boshladik. Mana qadrdonlarim, sizlarga bir bitgan uyni proyektlarini ko'rsataman. Qanaqa bir havas bilan uy solaman deydiganlar bo'lsa, shunaqa qilib uy solsanglar juda ham chiroyli turar ekan. Darvozasi ham juda o'ziga yarasha bejirimli. İki tomonda kamerası var mana. Kamera kuzatuv nazorati ostida. Kiramiz. To'g'ri mana podvali. Podvalda yashasa ham bo'laveradi. Mana yashasa bo'laveradigan uylardan ko'rsating deganingizda. Mana bu yerda deyarli mana televizor ko'rib, yozgi kunida televizor ko'rsa bo'laverar ekan. Ha, bu yer mana podval. Bek oshxona qilib qo'yilgan ekan. Bu narsalarni saqlaydigan. Mana sizlarga ichki tomonini ko'rsatadigan bo'lsam, endi ikkinchi etaj tomonga. Mana bu yerda porch kesasi bor ekan. Xullas, bu bitgan uy, unaqa qancha pul ketganini bilmaydi ekan. Endi shunaqa qilib uy solaman deydiganlar bo'lsa, sizlarga bir qator ko'rsatamiz. Birinchi bo'lib bu tomonda balkonni ko'rsataylik. Mana balkonimiz. Mana bu yerda ko'cha tomonda hozir bu yer mana surib bilan to'sib qo'yilgan chang kirmasligi uchun. Keyinchalik hammasi bitkizilib bu tomondagi uylarni ham olib tashlagandan keyin bu yer qaysi balkon bo'lib aktiv o'rnatib qo'yiladi. Chiroyli bo'ladi. Mana bu yerda bemalol televizor ko'rib o'tirsa bo'laverar ekan. To'g'ri, razmerlari ham anamas ekan bu yerda. Bitta opamiz, xolamiz yashaydi. Shuning uchun u yerda erkak kishi yo'qligi uchun bilmaydi ekan qancha pul ketganini. Yaqinda bitkazildi. Chap tomonda mana mehmonxonasi bor ekan. Mana bu yerda qanaqa xona bu? Bu mana qizlar xonasi ekan. Lekin qiz bola yo'q ekan, xonasi bo'lgan mana. Bu yer qanaqa xona? Mehmonxona. Bu yer mehmonxona ekan. Bu gipsakardondan qilingan ekan bu. Gipsakardondan mana bir narsalar qilib, xullas qanaqadir bir ideyalar qilib qilingan ekan. Mana ikkinchi etaj. Bitta, ikkita, uchta, hatto to'rtta xona tepada ekan. To'rt xona ekan. Mana bu mana koridor bo'ldi. Xullas shunaqa ko'rinishda ekan uy. Agar xuddi shunday uy solaman deydiganlar bo'lsa, mana shu holatga kelguncha 27 ming dollar pul ketibdi. 27 ming dollar pul ketibdi mana shu holatga kelguncha. Mana bu yerda adashmasam ko'rsatib o'tdim. Mana qadirdonlar, sizlarga shu uyni ko'rsatmoqchi edim. Mana ko'rib turganlarda shu uyni qurilishiga 27 ming dollar pul ketdi dedingizmi? Ha. Ash bo'ldi, shuncha mana shu uyga 27 ming dollar pul ketibdi. Bizga uy qurmoqchi bo'lsanglar, shuncha pulda olib kelib qilsanglar bo'lar ekanmi? Bu 24 soat kamera nazorati ostida, to'g'rimi? O, mana kamera nazorati ostida. Mana kamera, sizlarga kamera qayerda kuzatilishini sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Mana mana shu yerda
kuzatı turlarigan qayerda nima bo'ladi? To'rtta kamera bor hammi? To'rtta kamera. Bu necha soat saqlaydi o'zida? Necha kun, necha oy deydi? 3 oyda bir sirasi o'zi yangilanaveradi. 3 oylikda 3 oy oldin kirgan odamlarni bemalol ko'raverasizlar. O'ri ham tushmaydi ekanda. O'zlari 3 oyda bir yangilanaveradi. O'zlaridan chaqada yangilanar ekan. 3 oy oldin nima bo'lganini bilib qo'ysanglar, bo'larar ekan mana. Juda ham yaxshi. Qanchaga tushgan shu kamera? Bilmaysizmi? Ashxabar qiyomni. Rossiyadan kelgan ekan bu. Rossiyadan kelgan ekan.